Mening ismim Muradil Muxtar, yurtim Aqsudan, hozir Şinjan Pedagogik Universiteti Musiqa ma'rif kasbida o'qiyman. Odatda ommabop uslubdagi maqsadlarni ko'p anglayman. Ommabop uslubdagi maqsadlarni o'zim yaxshi ko'rib aytaman. Mening bu qatim Ipak yo'l sadosida qatnashishga maqsadim bo'lsa, yaxshi bo'lgan naqsh asarlarni o'zimning uslubida ko'ruvchilarga sunsam degan orzum bor. Aydılar yapmayı ben, ay yüzünü görgenden, aydılar yapmayı ben, ay yüzünü görgenden. Benim karalmayman, koşuman türülgenden. Ey benim karalmayman, koşuman türülgenden. Hasret çektim, oy yarını sevindim, oy hasret çektim, oy yarını sevindim. Koşuman sürüngenden, rencigenmedim mende. Koşuman sürüngenden, rencigenmedim mende. İşkencim sana kamil, ümit üzmedim sendin. İşkencim sana kamil, sana kamil, ümit üzmedim sendin. Çektim, oy yarını sevindim, oy hasret çektim, oy yarını sevindim, yarınız evet. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Benim ismim Muradil Muxtar. Yurtum Aqsudan, hozir Şinjan Pedagogik Universiteti Musiqa ma'rif kasbida o'qiyman. Acayip chiroyli aytdingiz. Buning necha xil nusxasini anglayapmiz hozirgacha. Men nusxasini men yaxshi ko'rdim. O'zininki nayta chiroyli bir xil hissiyotini qo'shibdi-chi. Hayajonlanib men bizningki guruhga nur sahnasiga mushunda balla lozimdi deb
Ben orunda aylandım enim. Rahmat Mahmud. Bak yeni eken şu gitar çeliş nakşı yetişen. İkinciden avazın bak turaklıkya yaxşı. Sizimin yaxşı ken sizim. Sezim yaxşı ya. Sizimin intan yaxşı ken. Bu asli bizning %100 Uyg'urning naqshisi bu. Buni Aziz Mahmud aytgan. Aydın ayrılmayma. Ay yüzünü kegende. Eymenip qaralmaymen. Hoşumam türelgende. Şunda dur. Şunda Yaşıra çektim. Yolu sevendim. Avazım şunda okuştu. Rahmetlik. 60. yıl, 70. yıl, 80. yılgacha Aziz Mahmud degan eng aşu Lyushin Gochi. Ha? Almay bab aldığım ağlagan. Şu çağdaki moda naqshları. Bizning ustozimizda. Chatning naqshlarini İspaniyaning aşu oş Janub Afrikaning Amerikaning bir naqshlari oshlarni tadqiq besamay o buni ajoyib chiroyli etdi. Şu asas yaratgan şu vaqtlarda nurg'un azayjoyi qaytarbiyaga tushganlarning hammasining ko'nglini ashun Aziz Mahmudning naqsi ag'am rahmatli bo'ldi. To'katda yaqinda jilmamoqchi. Endi bu naqshi ashunda taqalgan naqshida, mush naqshni mush uslub bilan, mush etish uslubingiz bilan Aziz Mahmudning etish uslubini birlashtirib etsangiz, bu bizning lokda qanday chiqarga faraz qilamadim hozir. Texnik pejikdi, yomon pejikdi. Rahmat. Ama lekin sizmi shunchalik yaxshi gap, bakchiroq chalding gitarni, qancha pulga olgan sayji gitarni. Sen kelsang biz qadim qiraq chalamiz, biz sening va yangi yosh bilan birlashtirib, tek peyz naqshlarni sening uslubing bilan birlashtirib kelaqiti mayaga ajoyib bir yangi bir narsani yasaymiz qara. Seni akirbilib uyga. Dapanchiga bek ustama, it berma. Shuni bir chat yeb endi naqsham deb berma, mush chelish uslublaring bilan birini qilib qo'ysang, oy payza bir narsani yasab, uxmaga yali uyg'unib, adilasiga telefon qilmay jinim ko'nglim ishing taliqmay, bir yutitaman yani qindaq oladigan yerlarni men o'qimayman uni. Men dapanchiga cho'psab beraman. Deb berdi. Adile deb berdi. Enendiki sana hamma uyutib, endi Adilaning Mayerlensini musabaqa. Nurnisa Hanım nima aytib berdi ki tam? Men Su qaşıdı bu. mayli. O'zini qo'yib ketgan joy bilan. Ma'qul, nimeli olsun, ish qilib tamoqni cho'qim yeymiz, nimeli yegisi bo'lsa. Ammo siz cho'ng taqsil qo'rimiga aldanmang. Nur sahnasi sizni shunchalik qarshi oldi. Bir odam degan so'maymi? Jiq odam degansa jiqnas degan. O'g'il lekin bak u yoq bu yoqqa nim qilsam hamma odamnikini uslubini o'rganib olishning ma'nosi yo'q. O'zingizning uslubi bor ekan, men jiq o'zgartmayman, ammo shuni taraq qildirib bersamla bo'ldi. Sizning uslubingiz menga yoqdi. Bu gitar chalamaydi, men chalaman. Men tutacak keşke mukamiti qaldı ko'raman. Akalar gitarni sendan yaxshi chalamaysan. Ama şu balığı bir gap bereyli. Ha, qani o'zingizdan kelib arzu-armanlar bormi? Peyli buzoqning boshqa bir deydigan daftarman. Hozir sizcha yurak so'zlaringiz desangiz bo'ldi. Tanlaydigan vaqtda tanlang deymizmi? Mening bu qatimqi Ipak yo'l sadosi programmasiga qatnashishga maqsadim yaxshi bo'lgan naqsh asarlarni o'zimning uslubida anglag'uvchilarimga bir anglitib baqqan bo'lsam, mushlarga yoqamdi, yoqmamdi yoki bir fikr olib qolsa, menga bergan bo'lsa, ma'lumlarning fikrini ilib tuzadigan yerlar bo'lsa, tuzib shunaqa o'ylab chiqqandim. Rahmat ishki ma'lumning o'yrilganiga. Menimcha o'zimning o'ylaganda o'zimga toza ishonch qilamagan beshida. Do'stlarimning meni qo'llab quvvatlashi bilan o'zimga ishongan asosda mush sanda turibdim. To'rt ustozga rahmat. Sada haqiqatan o'ziga tushliq bir yangi naqsh etish uslubi bor ekan. Uslubi bor. Bunda qarsam shu programmada shu yangilik yaratgan, naqsh etishda uslub yaratgan, izlanayotgan yoshlarimizga ham bizmi e'tibor qildik. Shundaqla jiqkan men bundan xeyli ta'sirlanib qoldim. Kelgusidagi san'atning parlaq yulduzlarini ko'rgandek bo'lib qoldim. Rahmat. Yangisi var ha? Payzi var deymiz bunda. Hamda ikki muallimimizning har ikkilisi bir-biridan qilishmaydi. Tajribasi mo'l. Bizmi yaxshi ko'rdik. Siz haqiqatan mana naqshinichi mushu uslubda vallahi mush yoshdagi bolalarimiz mushda aytyapti buni. Ha. Mushu uslubda aytilgan narsalarni bugun siz bizga tetimlik qilib aytib berdingiz. Qolgan ishlarni mushu ikki muallimning qaysini tanlasangiz sizga yana davomli yetmagan yerlarni yetkazishga qodir ekanligiga ishonamiz.
navbatda sizga beramiz. Ko'nglingizdagi gapni tatinmay deb ikki muallimdan birini tanlab olasiz. Mening tanlashim Nurnisaxon. Shuncha yillardan beri xalqim qalbini zilzilaga solgan talay yuraklarning mung sevgisiga hamroh bo'lgan bu naqsha diyorimizning xalqib chat ellardan olqishlanmoqda. Murodil Muxtarning samimiy hissiyotli bu naqsi Nurnisa ustozning muahilligiga erishib, Murodil Nurnisa ustozning gruppasiga tanladi. Sizdan yana zo'r natijalarni kutamiz.